Kundalik hayotda kuni turli manzillar sari otlanamiz va albatta gavjum chorrahalarni kesib o'tishda piyodalar o'tish yo'yi, shuningdek o'rnatilgan svetoforlar yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashda muhim hissa qo'shadi. Ammo ba'zi holatlarda piyodalarning svetofor chiroqlariga e'tibor qaratmay, yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga rioya qilmay, yo'llarni kechib o'tish holatlari uchraydi. Bu albatta nafaqat piyodalar hayoti, balki haydovchilar uchun xavf tug'diradi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan yaqinda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash maqsadda piyodalar uchun yangi bir qulaylik yaratildi. Biz turgan joy aynan Buxoro shahridagi Ibn Sino ko'chasi. Bu ko'cha juda ham serqatnov va gavjum ko'chalardan, chunki aynan shu yo'nalishda yo'lovchilar va avtotransport vositalari muntazam qatnaydi va albatta yo'lovchilarni mana shu mazkur yo'lda, yo'lning narigi betiga o'tish uchun piyodalar yo'lakchasi ham mavjud, ammo svetofor chiroqlari qay tartibda yo'lovchilarga xizmat qiladi. Juda ham bir yaxshi qulaylik yaratildi. Mana bu siz ko'rib turgan apparat aynan svetoforni piyodalar uchun qulayligini oshirishda xizmat qiladi. Demak, biz yo'lning narigi betiga o'tish uchun ushbu apparatni kuting degan joyini bir muddat bosib turamiz va yo'lning narigi betidagi svetofor chiroqiga yuzlanamiz. Demak, yo'lning narigi betiga bemalol o'tishimiz mumkin. Mazkur moslama viloyatning 3 hududi, Buxoro shahri, Qorako'l va Buxoro tumanlaridagi piyodalar uchun mo'ljallangan svetoforlar oldida o'rnatilgan. Uning o'rnatilganiga ko'p bo'lmasa-da, piyodalar bundan qay darajada xabardor? Bunga qiziqib ko'rdik. Gulchan ko'chasida yashayman. Ana bu svetoforga, ana buni o'rnatibdilar, juda ham yaxshi. Bizlarga do'konlarga, magazinlarga borishda juda ham qulay. Ana shuni bosamiz, yashil chiroq bo'ladi, o'tamiz. U yoqdan qaytishga ham shu yilda shuni o'rnatganlar. Yana bo'lsamiz ko'k bo'ladi, o'tib kelamiz. Shu kuni soha vakillari bilan ushbu moslamaning ishlash tartibi borasida targ'ibot tadbiri tashkil qilindi. Qalardik to'g'ri, oyog'imiz og'riydi, nima qiynalardik, o'zi o'tishga qulay. O'zi shu territoriyaga yashayman, qulay. Ko'pchilik nima deb o'ylaysiz? Mana shu qulaylikdan xabardormi? Menimcha yo'q. Albatta, yo'llarda hayot xavfsizligini ta'minlashda amalga oshirilayotgan tadbirlar muhim o'rin tutadi. Faqat bu qulayliklardan o'z o'rnida unumli foydalanish lozimligini yoddan chiqarmaslik kerak.